Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi video ma'ruzamiz geografik qobiqning harakatlari va ularning turlari mavzusida bo'lib o'tadi. Bugungi mavzuyimiz rejalari quyidagilardan iborat: kirish, harakatlarni yuzaga keltiruvchi manbalar, geosferalardagi harakatlar turlari, atmosfera va gidrosferadagi harakatlar, biosferadagi harakatlar, litosferadagi harakatlar, davriy harakatlar va foydalanishga tavsiya etilgan adabiyotlardan iborat. Tabiatda har qanday o'zgarish harakatdir. Harakat yuz berayotgan hodisalarni, jarayonlarni tabiatning to'xtovsiz yangilanib borishini anglatadi. Geografik qobiqda boshqa obyektlarda bo'lgani kabi tinimsiz harakat doimo bo'lib turadi. Geografik qobiqdagi har bir harakat o'z manbai va ahamiyatiga ega. Har bir harakat oqibatida muayyan jarayon, hodisa va qonuniyatlar yuzaga keladi. Geografik qobiqdagi harakatlarning juda ko'plab geograf, geolog, biolog, ximik olimlar o'rgangan. Har bir harakat o'zaro uyg'un va bir-birini to'ldiruvchi harakatlardan iboratdir. Geografik qobiqdagi harakatlar manbai juda ham ko'p bo'lib, ulardan bir nechtasini ko'rib chiqamiz. Ularni o'xshash jihatlariga qarab fizik, mexanik, biologik, kimyoviy kabi guruhlarga ajratamiz. Quyoshdan keladigan issiqlik, yerning ichki energiyasi, yerning shakli, gravitatsiya va antropogen kuchlar eng faol kuchlar sirasiga kiradi. Geografik qobiq yoki uning tarkibiy qismlarida yuz beradigan harakatlar to'la o'rganilmagan. Natijada geografik qobiqdagi harakatlarning mukammal tasnifi ishlab chiqilmagan. Ayrim hodisa va jarayonlarni vujudga kelish sabab va oqibatlari ahamiyati ochib berilmagan. Olimlar geografik qobiqdagi harakatlarni quyidagi 4 guruhga bo'lib o'rganishadi. Atmosferadagi harakatlar, gidrosferadagi, litosferadagi va biosferadagi harakatlarga bo'lib o'rganishadi. Demak, ularni har birini alohida-alohida ko'rib chiqamiz. Atmosferadagi harakatlarning asosiy manbai geografik qobiqdagi issiqlik, namlik va bosimning notekis taqsimlanganligi hisoblanadi. Natijada termik turbulentlik, adiabatik harorat inversiyasi, siklon, antisiklon, front, shamol, oqim kabi jarayonlar yuzaga keladi va bu atmosfera harakatlarini yuzaga keltiradi. Geografik qobiqda suvning harakati ham muhim ahamiyat kasb etadi. U tabiatda turli shakllarda namoyon bo'ladi. Geografik qobiqda suvning 3 guruhga ajratiladi: quruqlikdagi, okeanlardagi va atmosferadagi suvlarga. Siz ko'rib turgan jadvalda geografik qobiqda suvning qancha vaqt mobaynida aylanishi, ya'ni bir marotaba yangilanishi uchun ketadigan vaqt ko'rsatib o'tilgan. Bunda Antarktidadan tortib biologik suvgacha, ya'ni inson tanasidagi tirik organizmlar tanasidagi suvgacha bo'lgan oraliqdagi suvlarning aylanishi davri ko'rsatilgan. Ko'rib o'tganingizdek, bunda 20 ming yildan bir necha soatgacha bo'lgan vaqt oralig'ida gidrosfera tarkibidagi suvlar almashinib, yangilanib turadi. Mana bu tasvirda siz suvning harakatini ko'rib turibsiz. Bunda katta va kichik aylanma harakati ko'rsatilgan. Agarda okeanni o'zidan bug'langan havo okeanga yana yomg'ir bo'lib tushadigan bo'lsa, bu kichik suvning kichik aylanma harakati deyiladi. Agarda okeanlardan ko'tarilgan suv bug'lari bulutlarga aylanib, quruqlik yuzasiga yog'ib, daryolar orqali yana okeanga qaytadigan bo'lsa, bu katta aylanma harakatga misol bo'la oladi.
Organik moddalarning yuzaga kelishi, parçalanishi, suv va havo, mineral moddalar, tirik organizm, energiya kabilarning ta'siri katta. Biroq ushbu harakat miqdor va hajm jihatdan boshqalardan ancha kichik hisoblanadi. Lekin geografik qobiq rivojlanishda bu modda va energiyaning aylanma harakati juda ham muhim hisoblanadi. Tirik organizmlar faoliyati geografik qobiq geosferalari tuzilishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Atmosferadagi karbonat angidridning asosiy qismi organik birikmalar tarkibiga kirishi katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Organizmlar tarkibida kimyoviy elementlarning barchasi mujassam bo'lib, ular biokimyoviy harakatni yuzaga keltiradi. Natijada yer yuzida katta miqdorda kimyoviy energiya to'planadi, atmosferada erkin kislorod ko'payib, ozon qatlami shakllanadi. Tuproq paydo bo'ladi, chirindi qatlami shakllanadi. Siz tasvirda ko'rib turgan biosferaning tarkibiy qismi hisoblangan tirik organizmlarning boshqa qobiqlar bilan birgalikda geografik qobiqning rivojlanishiga va uning harakatiga bo'lgan ta'sirini ko'rib turibsiz. Litosferadagi harakatlar. Litosferaning turli qismlarida moddalarning doimiy aylanma harakati sodir bo'ladi. Ular ikki yo'nalishga bo'linadi. Kundalang va bo'ylama yo'nalishlar. Kundalang harakatlar natijasida tekislik, delta, daryo vodiysi, bo'ylama harakatlar natijasida tektonik botiq, tog', vulkanik tog', dara kabilar vujudga keladi. Agar tektonik harakatlar to'xtab qolsa, barcha materiklar 10-20 million yilda okean sathigacha yemirilib, tekislanib qolishi mumkin. Siz tasvirda ko'rayotgan jarayonlar litosferaning harakatlari natijasida yuzaga keladigan jarayonlar hisoblanadi. Mana bu video roligimizda siz litosferaning harakatlarini ko'rishingiz mumkin. It happens because hot rock rises, heated by the Earth's core. Near the surface, the rock spreads in two directions and goes sideways. It begins to lose heat. Eventually, the much cooler rock sinks back down. Through this spreading process, the Earth's crust is very slowly dragged apart. And it's this that ultimately causes the continents to move. Where the plates collide, the rock on the sea floor containing carbon from the dead plankton is carried deep into the earth. As it descends, this layer of rock is heated, so the rock melts, releasing carbon dioxide. And gas is returned back into the atmosphere during an eruption. The remarkable cycle is complete. Yuqoridagi mavzulardan ko'rinadiki, geografik qobiq yerning boshqa geosferalar va koinotdagi boshqa obyektlar bilan uzluksiz va uzviy aloqada bo'lib turadi. Geografik qobiq har bir harakat takror vujudga kelishi xususiyatiga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Ritmik va siklik harakatlar guruhiga. Ritmik harakatlar ma'lum vaqt oralig'ida takroran yuz beradi. Kun va tunning almashinishi, yerning quyosh atrofida aylanishi unga misol bo'ladi. Siklik harakatlar esa ma'lum aniq bir vaqtda yuz beradi, vaqt oralig'iga bo'ysunmagan harakatlardan iborat bo'ladi. Ularga yer orbitasi o'lchamining o'zgarishi, quyosh faolligi, osmon jismlarining geografik qobiqqa kelib tushishi va hokazolar. Davriy harakatlar tektonik harakatlarda ham namoyon bo'ladi. 50-150 million yil oralig'ida tektonik faollik bir oshib, bir tushadi. Yuqoridagi mavzu yuzasidan boshqa ma'lumotlarni mana shu ko'rib turgan saytlaringiz va adabiyotlardan izlab topishingiz mumkin.
E'tiboringiz uchun.